Maslaka bolalarni bo'g'ib o'ldirib qo'ysin-da 23. Ey, yomon chanqab ketdim. Qo'ydi, ha? Uchaylik. Ey, ozroq qo'yam, u chanqavarish kerak bu piyolani. Hamma odam ichgan bo'ladi. U challenge lab qoptimi? O'lmasa ich ko'ray. Hayrat? Ha? Buni suv chiqaradiganlar tepasida o'tirganlar savodsiz ikkichilarmi? Nimaga? Bu qara, familiyada as tushib qoptiyu. Maslahat ish bor. Hop, mahallamizda Zebini soyga uylanmoqchiman. Jinni, u 3 marta yerdan qaytgan 4 ta bolasi bor-ku. Nima bo'pti? Zato dada shakar sotadi-ku. Ha, gugitini berib tur. Ha, gugit kerak bo'ldi. Hayotang ajoyib-da. Ey, nima bu? Ey, uzr, adashib ketdim. Mana gugit. Bu ambulatoriyaga analiz topshirishim kerak edi. Ya, yo'qol, shu yerga kelma. Yo'qol, iblos. Sizlarda masalan preparatlar tanishinglar bormi? Bo'lsa, menga belgilab olinglar.